Mana biz do'konimizga ham kirib oldik. Mana do'konimizda Azillo ukamiz bor. 10 yildan beri. Rustambek, Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yaxshimisiz? Yaxshi kelyapsizlarmi? Rahmat. 10 yildan beri ish faoliyatini yuritadi. Ukamiz mana hamma narsa tovarlari bilan tanishtirib chiqadi. Aka, bizda asosan потолок, pol, devor mahsulotlarimiz ko'proq bor. Ularda mana MDF mahsulotlarimiz bor. Xo'p, PVC panellarimiz bor. Потолок ga har xil naqsh gullarimiz bor. Самоклеечный обой larimiz bor. Va hokazo. Turlarimiz nihoyatda ko'p. MDF tanishtiradigan bo'lsak, sizga oddiy bitta narsani, MDFimiz ham eng sifatli sortidan, алтайский sort bo'ladi. Sifatlariga, narxlariga nihoyatda javob. Javob. Xohlasangiz оптом ga, xohlasangiz donaga gaplashaveradi. Bizni obunachilarimiz ko'rib keladi, скидка lar qilib berasizlar. Million Shopga obuna bo'lgan bo'lsa, доставка xizmati bepul. Voh, Asaka ana. shahri bo'ylab. Sizlarga mana доставка xizmati bepul bo'ldi. Sizlarni kutib qolamiz. Azillo ukamiz sizlarni kutib oladi o'zi.